Assalomu alaykum. Bugun sizlarga mana shunday ajoyib delfincha ko'rinishdagi banan kesishni ko'rsatib o'taman. Ushbu usul ayniqsa bolajonlar va mehmonlarimiz uchun ayni muddao bo'ladi. Demak, videoyimizni boshladik. Like bosib, comment yozishni unutmang azizlar. Ishimizni banandan boshlaymiz, banan kesishdan. Birinchi mana ko'rib turganingizdek bananı mana shu yerini kesib olamiz. Oxirgacha emas, mana shunchagina qoladi tagida kesilmagan va o'rtasidan postini, ya'ni o'rtasidan bo'lib olamiz. Kichkina pichoq bo'ladi. Kichikroq pichoq, o'zingizga qulay pichoq bilan kessangiz, albatta ishingiz o'xshab, ko'nglingizdagidek chiqadi. Bananı ehtiyotkorlik bilan bir chetga olib qo'yamiz. Endi esa bir xil qilib kesib chiqamiz. Mana. Bananı bu tarafga o'g'irib olamiz. İçini açıp, yoyib. Mana ko'rib turganingizdek. Uch qismini biroz dumchasini kesib olamiz. Va mana bu joyini ham kesib tashlaymiz. Endi esa mana orada mana bu kesilgan joydan bitta-bitta qoldirib kesib chiqamiz. Bu tarafını kesib aldık. Mana iki tarafını ham kesib çıxdik. Ortasından alıp alıp endi delfinchamızın tumşuq kısmını kesib alamız. Tumşuq kısmı üçün tumşuq kısmından ortasından bulamız hazır. Kesemiz. Mana o'rtasidan kesib o'rtasidagini bir qismini mana o'rtasidagini olib tashlaymiz. Eng o'rtasidagini. Mana uchga bo'lib oldim va o'rtasidagi bittasini olib tashladim. Va delfinchamizni tumshuq qismi paydo bo'ldi ko'rib turganingizdek. Albatta menda ozroq biroz qoraygan banan ekan, lekin qoraymagan bo'lsa juda ham chiroyli chiqadi. Endi esa ko'z qismini yasab olamiz. Buning uchun ko'z qismini ozgincha teshib olamizda. Qora nimadir? Mana ikki ko'z qismini ham kesib oldim va menda qora narsalardan qora kunjut bor ekan. Qora uchta to'rtta qora kunjut solib qo'yapman ichiga. Mana endi esa bananimizni kesib olamiz. Mana bananlarimizni shunday qilib kesib chiqdik. Mana bananchamiz, bananli delfinchamiz tayyor.
O'ylaymanki, bu sizga yoqdi. Bolajonlaringizga yoki bo'lmasam uyga kelgan mehmonlarga mana shunday holda tortiq qilsangiz, ularning kayfiyatini ko'tarib, ishtahasini ham ochib yuboradi. Menimcha, delfincha o'xshadi, mana tumshuq qismi. Mana bunisi yonboshdan ko'rinishi. Siz ham albatta shu usulda tayyorlab ko'ring.